Assalomu alaykum, Chimyon News kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalarga kun, soat, daqiqa xayrli bo'lsin. Hafta kuniga yakshanba, 6 fevral 22-yil Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar kombinat chorva bozoridan qo'ylar qatoridan videolarimizni boshladik. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, ekraningizning o'ng tomonida turgan qizil podpisatsiya knopkasini bossangiz, qo'ng'iroqcha tugmachasini chalib qo'ysangiz, biz kiritayotgan videolarni doimiy ravishda, muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. Birodarlar, mana qo'zilar, qo'chqarmikin hammasi? O'chirib. Agar qo'chqarmi ular? Nech bildan bo'lyapti o'shalar? 1 million 600 mingdan. Muncha qimmat etishyapti ekan-a? Qo'zilar, qo'zilardi-ya. Haligi masalan. Qayerdiki, aka? Yasrahmat. Qo'ylar shartiga o'zimiz qo'ylarni qo'yamiz. Marg'ilon shahardagi yaxshi futbolchilar. Nech bildan bular? Bir kattalar 16 ming. Ha, kami bor-da, to'g'rimi? Hammasini kami bor. Hammasini kami bor. Hammasi qo'chqar, sog'liq. Qo'chqari ham, sog'lig'i ham bor. Yangi ko'chat, ertaki qo'zilar. Ha, ertaki qo'zilar. Hop, sotdilaringizmi? Sotilay, o'ziga qarab. O'ziga qarab. Ash kichkinasini qancha berasiz ashin? Deb ketmondim bani. Na, o'zgar endi. Buni o'zini egizib 12 dan qilishdi. Mana uch kichkinani. Bir kichkinani. Ha. Sog'lommi deyman? Qo'chqor bu. Qancha bo'ldi? Sotilgan, 1 millionga sotilgan. Sotvorlaring, mana sariqchi sari, mana yaxshi ekan. Sog'liq. Sog'liq, qancha bo'ldi bu? Endi sotilar, uni 13 deyilyapti. 13 bilan kami bor? 1 million 300 ming kami bor, adashdim. Ha, adashib ketdim. Telefon nomer beramizmi? Aytingchi. 90lik. 291. 291. 1090. 1090. Telefon qilsa sal yopishtirib bir og'a. Ha, kelishtirib beramiz. Baland etmaysizlar, ha? Buni dafa beriladi. Mana mash sog'lig'ingiz yaxshi ekan. Sog'liq bo'lsa hammasi yaxshi. Sog'lig'i yaxshi ekan. Rahmat. Yana bolalaringizdan olaverish kerak. Bular ozgina. Edelbaymi deganidan, ha? Ha, bular sog'liq ekan-ku bular, ha? Sizdanmi bular? Qisirlashkin. Qisirlashkinlikdan. Mana qo'chqorlar, qo'chqorchalar. Xo'sh. Kimdan ekan bular? Sizlardanmi aka? Assalomu alaykum. Yaxshi. Charchamayapsizmi aka? Chiqartmayman. Qancha so'mi? Qancha qimmat aytishyapti? Sizga qarashim bo'ldi. Yangi ko'chatda endi, ya'ni pomidor bodin ham yangi. Yo, bo'ldi, xo'p, sizga qarashim bo'ldi. Qo'yishyapti. Ha? Ish bilan qo'yishdi. 1 million 600 ming deyapti-ku qo'zilar. Qimmat aytishyapti. Jiyanlaringizni ayting, o'rtoqlar aytsin. Bular sizdanmi aka? Nech pul bular? Mana buni guli ko'ptirib. Ha, mana medasidan ham ko'raveraylik. 1.5 million. Ana mashinalar, ya, mashinalarda bo'lmadir qo'zingiz. Mana ular ketadi. Mana 25 ta bor qo'chqor hammasi. 25 ta. 1 million 400 dan o'pdimga beraveraman. 1 million 400 dan onulardan dadilda ko'rdingizmi, to'g'rimi? Sizga deyapman. Ha. 25 ta bor. 25 ta bor-a? 20 tasi erkak, 5 tasi sog'liq. Sog'liq. Mana ular chiqqatlari. Qotlar qo'chqor. Optim qizi 1800 dan. Bu ham 1800 dan ketaveradi, optim. Qayerdagi adres? Adres. Mana bular? Yo'q, hali yo'qdan baran ki Qirg'izistondan yoki Sarosiyodan kelgan emasmi? Qirg'izdan kelganmi? Bular Qirg'izdan kelgan, ha? Sarosiyoniki biz ko'r. Bilmaydi mana. Bulari arzonroqdan, ha, bulari? Nech bular nech bildan aka? Bulari, bulari. Siz menga qarang. Kichkinalari. Mana qara, har xil vaznda qo'chqarlar, sog'lar topilaveradi, to'g'rimi? Bitta nomer berib yuboraylik, bo'ldi. Ha, bermaydi-da. Nomer, telefon nomer. 99. 99lik. 828. 828. 1160. Bo'g'oz qo'ylar ham topiladimi? Bor, bor, bo'g'oz qo'y ham bor. Rahmat, salomat bo'linglar. Bozorlaringiz. 18. Dastavka bora, dastavka. Rahmat. Mana qo'ylar ham. Inavollardan olaylik, inavollardan, inavollar. Egizachimi deyman. Assalomu alaykum. Egizach ekanmi aka? Aka, egizachimi bular? Qo'chqarmi, sog'liqmi? Mana. Ikkalasi ham qo'chqarmi? Aka, nechinchi bolalari bular? 3-chi bolasi. Ikkovuniki ham. Nech birdan boqayapsiz? Sog'liq aka. 5 milliondan kami bor aka. Bu ham 5 million, bu ham 5 million. 600 bering dedim. Bollarni qarang, o'dar ekan bollar. O'zi emizib olsa ham o'radi.
Buradalar tor milyondan soruş, 8 milyon soruş. Sağlıkta o dar ki bu gaz mı ki? Gaz bir milyon. 8 milyon soruş bu koylar. Tor, altta olasın, alt. Bunu bollar ya, koç karı mı sağlık mı? Numar bir asım telefon numar? Ha, bir olar. Ayeti? 91'li. 661 37 37 91 li rahmat. Mana sog'liqda katta sog'liq ekan. Nechinchisiga bo'g'az ekan? Birinchisiga. Hisori qo'ymi bu? Hisori qo'yaman. Kishini ko'rsataylik. Bundan ko'p ikkinchisi ekan. Nechta bor? 50 60 ta bor. 50 ta 60 ta bor. Adres qayerda? Tashlaqda. Zo'r qo'yaganmiz ko'rsatayman. Katta qo'yagan. Nech pul bo'xatyapsiz? Ha? 4.5 milyon. Hayron bo'lyapman to'g'risi. Kami bormi? Kami bor. Bozor qancha so'radi? 33 qilyapti hozir. 3 million 300 ming. Oz-moz bilan yuradimi aka? Telefon nomerini berasizmi? Telefonim yo'q. Yo'q, qarang. Eng zarur narsa yo'q ekan-ku. Bir 10 ta 20 ta olganga bo'lganda yaxshi bo'lar, dastaklar qilib. Nomer yo'qmi raqt o'rtog'ingiz kim? Yo'qmi Mustofa bo'ladigan? Yo, Akbar aka, bu bolalarni keldi. Bolalar bir qo'shqa bir so'rang. Xudolasi yana safar yetasiz aka. Endi oqtarishasiz, qarab turing. Bu qancha bo'ldi aka bular? Bo'g'oz aka, naqta. Qancha bo'ldi aka? Olasizmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Birodarlar, mana bu tog'amizni qo'ylarini to'rtalasini 4 million 100 qilishdi, 2 million 50 mingdan. Jaydari qo'ylar aka. Xullas shunaqa. Mana sog'liq qo'ylar. Oh, qo'chqardi bolasini. Bu qo'chqarmi bu? Qo'chqarmi, sotildi. Qanchaga sotildi? 2 million 400 dan 4 million 800 ga. 2 million 400 dan 4 million 800 ga. Ikkalasi 4 million 800 ga. Bu ham qo'chqarmi? Bu ham qo'chqar. Mashalloh, mana dumbasini qarang. Mana bo'lar qozoqlar yutib chiqaring, bolalari qo'chqar. Bularni ham bolalari qo'chqar. Uchalasi ham bittadan. Necha pul bular? Bularcha kichkinaga qo'ylaring. 2.5 milliondan kami bor. 2.5 milliondan kami bor, dastakasi ham ichida. Farg'ona bo'ylar. Farg'ona bo'ylar. Yo'q, yo'q, bo'ldi. Oltalasi qancha bo'ladi, oltalasi? Olta demaydi, 3 ta bolali deydimi? Ha, 3 ta da, oltalasi. 7.5 million kami bor. 6 ta kalla qancha? 7 million kami bor. 7.5 million kami bor. 7.5 million. Bozor qancha so'radi? So'ragan, so'ragan sotildi. So'rasa sotilaverar ekanda. Bo'laveradi. 7.5 million kami bor, bozor hali so'ramabdi. Telefon nomerini bervaring, ketdim. 91li 325 91 91. 91li 325 91 91. Rahmat. Bollar qo'chqar ekan. Mana qo'chqarlar. Qo'chqarlar. Bugun narxlardan ko'rsataylik-chi. Mana yaxshi odamlar ham kelyapti samolyotda. Xullas, birodarlar. 80 kilolik 75 kilolik qo'chqarlar. Buzgani aka bular ha? Buzgani ham bor, buzmagani ham. Buzgani ham bor, buzmagani ham bor. Nech puldan nech pulgador bular aka? 3 milliondan saylab olar. 3 milliondan tanlab olar. Tanlab olar. 3 milliondan. Kami ham bor. Kami bor. 10 bitta ekanda. Ha, shunday. Eti baland aka mandalar. Sori bular, Qandaryoniki. Sori Osiyo, ha? Qandaryoniki. Ha, Surxondaryo Denovda qo'ylar ekan. Ey, Koreyada ko'rayotganlar. Denovdan kelibdi Marg'ilon shahariga. Xo'sh, sotdingizmi? Sotdik, sotdik. Nech puldan? Bitta qo'y sotdik 26 ga. Mayli, ehsonga sotdik. Qaysi biri? Ustiga olingan. 2 million 600 mingami? 2 million 650. 2 million 650 mingga sotishdi mana shuni ehsonga. Ehsonga. Mana ham sotildimi mana ham jundik ham aka? Ko'k sotilgan. Qanchaga sotildi ko'k? 2 million 500 ga sotilibdi buni. Xullas yana kichikroq variantlardan bular 63 kilo, 65 kilo shunaqa. Bular qanchadan bo'ldi aka? Ularda 3 ta ham ishlamoqda. Buni ham ishlayapti, buni ham ishlayapti. 28 da yo'q. Ha, shunaqa. 2 million 800 mingdan kami bor, ha? Kelishiladi. Kelishiladi. Bu ham Denovniki aka. Telefon raqam beramizmi hammasiga? 93. Hozir 93li. 933 78 78 09 mi 19 mi? 09. 09.
Dastavka bora? O'zbekiston bo'yicha. Shu berasizlar a? O'tib ham beradi. Kelishilaveradi. Ha, O'zbekiston bo'yicha dastavkasi. Bo'ldi, kelishdik, rahmat. Bozoringiz bersin. Mana sotilgan variantlardan 40 kilo, 45 kilo chiqadigan qo'chqor 2 100 000 bo'ldi. 2 100 000. 2 100 000 bo'ldi. Mana qo'chqorlar yana. Sanjar bilan Hayot bey gapiradigan Sanjar bey bilan Hayot bey gapiryapman. Akmal. Mandan so'rashib kelish. Shunaqa gaplar. Qurbonlar obunachilar, aziz vatandoshlar. Bu qo'chqorlar qanchadan bo'libdi? Qanchadan bo'libdi bular? Bozor so'radimi? Qancha so'radi bozor? Qancha? 2 650 000. Buni chi? 25 000. Bularni chi? Shunaqa. 2,5 dan so'rabdi-da. Qancha o'tdi bular aka? Qancha o'tdi aka bular? Ularda aka hozir 2,5 qilishyapti. 4,5. Ular 7 000 000 bo'lyapti. Rahmat, salomat bo'ling bozoringiz. Uchalasi 7 000 000 bo'lyapti. Ikkalasi 4,5 bo'lsa 2,250 000 dan bo'ladi. Uchalasi 7 000 000 bo'ldi. 60 kilo shuni yoyilidi ekan mana. Mana yormadim biroq. Mana yo'q, bitta totib o'tib qoldi. Ketmandim ba. Xullas, Marg'ilon kombinat bozorida juda katta qo'y bozori bor. Bemalol kelib, xohlagan razmeringizda, xohlagan kiloyingizda qo'chqorlardan, sog'liqlardan olishingiz mumkin. Aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar, o'zingizni o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz.